"Seni sevaman dema, his ettir" kitobining davomi. Sensizlikda. Qo'shiqlar jonimga tegib boryapti. Va har bir musiqa sen menda qoldirgan dardga aylanyapti. Zulmat rangi boshqacha tus olyapti. Hayot o'z o'yinlarini boshqacha tarzda o'ynayapti. Chag'alaylar yegan donlarini hazm qila olmayapti. Choy soviyapti. Tomosha qilinishi kerak bo'lgan filmlar ekranga chiqmayapti. Kezishimiz kerak bo'lgan ko'chalar soni ortmoqda. Imkon eshiklari yopilmoqda. Yashab o'tilishi kerak bo'lgan ishq sayoz suvlarda cho'kmoqda. Men esa suzishni bilmayman. Suvga cho'kkan orzularim aro qanchalik tipirchilasam-da, uddalay olmayapman. Nima sababdan ketganingni ham bilmayman. Hatto shu bois ketishing yo'llanmasi o'laroq sendan umidlarimni uzdim. Cho'kkan orzular bisyor. Bunga na suv, na orzular aybdor. Noloyiq insonlar uchun qurilgan orzularning hech qanday aybi yo'q. Xato bizda. Ba'zan shu qadar samimiy tuyulardiki, bir boqishda ishonib qolamiz. Vaholanki, men sen bilan qirga chiqib ziyofat qilishni juda istagandim. Oqshom tayyorlagan pishiriqlaringdan tatib ko'rish haqida o'ylagan edim. Ammo endi kelishing bema'nilik. Imkon eshiklari yopildi. Qalbim ham. Bir paytlar soxta tuyg'ularing bilan egalik qilganing qalbga endi dunyo qadar sevgi taklif qilsang ham kira olmaysan. Ba'zi narsalarning qadriga ularni qo'ldan boy bergach yetamiz. Ba'zan bir yo'qotish insonga ko'p narsalarni taqdim etadi. Ba'zan hech qanday qadri bo'lmagan narsalarga keragidan ortiq ahamiyat beramiz. Sen ko'nika olmaganing bu qalb. Bir kun qarshingga chiqib, sendan hisobini so'raydi va sen bir og'iz bo'lsa ham so'z ayta olmaysan.